Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun, hop, 28 kvadrat цоколь uchun, 180 kvadrat стена uchun термотравертин mahsulotlarini Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumaniga, To'raqo'rg'on tuman markaziga доставка qilib jo'natyapmiz. Bunisi цоколь uchun mo'ljallangan qora шлифовка varianti. Bunisi стена ga. Oq мрамор toshidan quyilgan bunisi. Заказ imiz shunaqa bo'lgan, oq qilib chiqarib bering deyishgan. 3 santimetrli пенопласт da mahsulotlarimiz sifatiga kafolat beramiz, xudo xohlasa. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, ekranda raqamlarga telefon qilib aloqaga chiqinglar, sifatli, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.